Assalamu alaikum, kanalımda hoş geldiniz. Eğer kanalımda birinci marta bulsanız, videolarımı görüp görüş için abone olayım. Abone bulsanız, yeni videolarımı görüp görürsünüz. Bundan taşqarı, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying, yangi videolarim sizga kelib turadi. Bugun sizga uy sharoitida tampon tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Bu tamponimiz ayollarda shamollash, eroziya, kista, yaralarga qarshi tayyorlab foydalanamiz. Juda ham kuchli shamollashlarni, mana shu muammolarni davolashda bizga yordam beradi. Bundan tashqari, matkada kengayishlar bo'lsa, kengayishlarni ham toraytiradi. Yaralarni bitqazib, matkani toraytirishga yordam beradi. Azizlar, videoni diqqat bilan kuzatib boring, tamponimizni tayyorlashni boshlaymiz. Xuddi shunday sterillangan bint kerak. Birinchi o'rinda bintimizni tayyorlab olamiz. Pirchatkada tayyorlashingiz mumkin. Men qo'limni yaxshilab sovunlab yuvib spirtlab tayyorlayapman. Mana 2 qarish qo'limiz bilan qarishlab olgan miqdorda 2 qarish bint kerak bo'ladi. Mana 1 2 qarish bint kerak bizga. Kesib olamiz 2 qarishlik bintni. Mana bintimizni kesib oldik. Endi bizga tampon uchun paxta kerak. Mana shuncha miqdorda paxta yetarli. Mana. Endi oblepixovaya masla kerak, mana shunaqa naturalni bo'lish kerak. Buni aptekalarda sotadi. Aptekalardan olasiz naturalni maslani. Bu yog'ni pinset yoki o'zingiz ishlatadigan pinset yoki qosh tergichingizda foydalanasiz. Mana shuncha miqdorda paxtani olasiz. Buni yog'iga botirasiz. Mana shunday qilib yog'ni biron bir idishga olib o'tirish shart emas. Mana shuncha miqdorda yetarli. Endi mana shu marlini o'rtasiga buni qo'yamiz. Mana shunday o'raymiz. Ko'rayotganingizdek o'raymiz mana shunday qilib. Juda katta bo'lib ketdi deb qo'rqmang. Bu katta ko'ringani bilan paxtani mana shunaqa qisganda kichkina bo'ladi. Xuddi machalkadek. Mana shunaqa tampon tayyor bo'ladi. Tamponni foydalanamiz. Mana ko'rayotganingizdek akkuratnigina tampon bo'ladi. Mana shu suvda. Sizga yaqindan ko'rsatyapman. Mana azizlar, tamponimiz tayyor bo'ldi. Buni necha kun ishlatamiz azizlar? 2 hafta mana shunday uy sharoitida kechki vaqt matkaga uzoqroq buni tamponni joylashtirib qo'yasiz. Hech qanaqa zarari yo'q. Ayollar bemalol ishlatishingiz mumkin. Sinalgan usul. Juda ham eroziya yaralarini davolashga yaxshi yordam beradi. Sinalgan usul. Hamisha sinalgan usullarni ko'rsatib boraman uy sharoitida. Ayollarimiz juda ham ko'p musofirchilikda yurganlar bor. Shu uchun mana shunday bemalol uy sharoitida foydalanib davolanishingiz mumkin. 2 hafta davolanish usuli aytib o'tganimdek azizlar, bu usuldan albatta foydalanib ko'ring, natijasini ko'rasiz. Juda ham yaxshi davolaydi, yaralarni bitqazib, eroziyalarni davolaydi. Bundan tashqari kimda kista bo'lsa, mana shularga ham yaxshi. Matka kengayib ketsa, matkani toraytirishga ham yaxshi yordam beradi. Foydalanib ko'ring. Osongina, qiyin emas. O'zingiz ko'rdingiz, hammasini ko'rsatib bordim. 2 hafta foydalanasiz, aytib o'tganimdek azizlar. Video agar sizga yoqgan bo'lsa, like qo'ying. Kanalda birinchi marta bo'lsangiz, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Yangi videolarimni ko'rib borasiz. Azizlar, albatta foydalaning. Siz uchun eng yaxshi, foydali usullarni tayyorlab ko'rsatishga harakat qilyapman. Bugungi mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Albatta izohlaringizni kommentariyga yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. Xayr.